Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli YouTube shaydolari, dehqonlar, umrishkorlar. Bir ikkita videolarimizdan azgina yo'nalishimiz chetlanib, ya'ni mana shu hamma bir muammoli holat, mana shu bir YouTube tarmog'ida ancha shovshuvga aylanib ketgan shu Farg'ona kanali to'g'risidagi ma'lumotlarni sizlarga ham ilinib hamma qatori yordamga oshiqdik. Biz ham o'sha qo'limizdan kelganicha endi suvga tushmasak-da mana shu holatlarni yoritib o'sha bo'lib turgan ishlarda mutasaddi insonlar ham ko'rsin. Bir xalq qanchalik qiynalyapti, shularni ko'rsin degan maqsadda ham azgina bir ikkita videolar chiqardik kanalimizda. Endi yo'nalishimizdan teskari bo'lsa-da. Lekin mana yana o'z ishimizga qaytdik. Xohlasa sizlarga qo'ldan kelganicha ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Xo'p, bugungi ertamangi qilgan efirimizda sviyaz yaxshi emas edi, uzilib qolyotirdi. Endi sizlardan so'radim, efir yaxshi bo'lyaptimi desam, yaxshi dedilar-ku, lekin menda zagruzka bo'lib qolardi, aylanib qolardi ekran, ya'ni o'sha uzilish bo'lib qoldi. Qaytadan o'sha videoni ko'rdim, haqiqatda bir xilgi joylarda gapirgan gaplarim uzilib qolgan. Shuning uchun to'xtatganman u videoni, sizlarga ma'lum qildim, ya'ni bugun 10-yanvar 2021-yil. Chisloni ham aytib o'taylik, sababi bu muhim narsa, chisloni aytmasa bo'lmaydigan narsa. Yahob beradigan paytimiz, ya'ni hozir chillani o'rtasidamiz. Chilla suv berish kerak o'simliklarga, ayniqsa uzumga. Bu uzumlarimiz bir ikki marta chilla suvi, ya'ni yahob suvi ichmasa bo'lmaydi. Buni sabablarini ham aytib o'tganmiz. O'sha barglarimizni turpoqlarda tayiga yashirinib olgan, qishlash uchun yashirinib olgan zararkuranda hasharotlar ham suv ochganimizda mana shu suvni muzlashi natijasida halok bo'lishi mumkin. Hozir mana shu ko'rib turgan joyimiz o'zimizda o'sha o'tgan yili ko'rsatgan bog'larimiz, 10 sotilik uzum bog'lar. Bu yerda uzumlarimiz o'sha oq damiski hamda oq husayni uzumlarimiz bu yerda. Dehqonimizni tanishtirib o'tdim. Dehqonimizni hozir sizlarga yana bir ko'rsataman. Abduqahor akamiz o'zimizni yon qo'shnimiz bo'ladi. Mana shu bog'imizga qaraydigan insonlardan biri. Hozirgi kunda qilib turgan ishlarimiz uzumlarimizga yahob suv ochamiz hamda uzumlarimizni tagiga dori ko'milyapti. Aynan o'sha qaysi dorilar, qanaqangi dorilar ko'mgan ma'qul. Hamda kuz mavsumida arg'larimizni ichiga go'ng solganmiz. Bu go'nglar ham hozir o'zidan tushgan, barglari tushgan chirindi bo'lib qolgan. Hozirgi kunda o'sha chirindini arg'imizni ochib arg'ni tagiga o'sha dorilar solish jarayonini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizdan yiroqlashmaysizlar. Endi like so'rasam bo'lursa kerak. Farg'ona kanalini siyomka qilib turganimizda like so'rardingku senlar degan negativ yozadiganlarni ham gapirdik. Biz Farg'ona kanali to'g'risida video chiqarganimizda hech ham like so'ramadik. Duo qilinglar, mana shu inson, mana shu bola topilsin. Ilohim tirik bo'lib chiqsin. Hali ham gumonligicha qolmoqda, ya'ni hali ham qidiruvda u bola. Shuning uchun endi o'zimizda video, dehqonchilik sohasidagi videolarimizga albatta like so'raymiz. Chunki bu mehnat, bu dehqonlarimiz uchun kerakli ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Hozir ko'p gapirib o'tmaymizda, orqa videomizga o'tamiz. Dehqonimiz bilan chiroyli ma'lumotlar olishga harakat qilamiz. Videolarimizdan yiroqlashmaysizlar, albatta obuna tugmachasini bosib, kanalimizni podelitsiya qilib bizga yordam berib qolishlaringizni so'rab qolaman. Aziz obunachilar, siyomkamizni boshlab oldik. Sizlarga avvalambor suv kiradigan dahanani ko'rsatayin. Xo'p, bu suv ochadigan dahanamiz. Mana hozir azgina suv ochib qo'ydik, ya'ni o'sha ariq bo'ylari muzlab qolganligi uchun nomiga suv o'tkazib qo'ydik. Yana shu mana shu oqa va suv bilan ham ariq chetlaridagi muzlagan turpoqlarimiz yumshaydi hamda ish olib borishimizga yaxshi bo'ladi. Mana bu chuqurimiz. Bu chuqur hozirgi kunda hech qanday narsa solingani yo'q. Bu chuqurimizga bahor oylarida tovuq go'ngi yoki oddiy o'zimizni chilta go'nglar deyiladi, qurigan emas, chilta go'ng. Mana shu chilta go'nglardan ham olib kelib, mana shu chuqurimizga solinadi. Chuquriga solgan jarayonda mana shunday suv ochilib, pindi suvi beriladi. Pindi suvi berish arafasida mana shu chuqurimizdagi go'nglarni atalab sharbat qilib oqiziladi. Hozir dehqonimizni oldiga boramiz, nima ishlar qilayotganini ko'rsatamiz. Bu agatimiz, hozir mana bu yer to'siq. Suv ochamiz, bu yerdan dimlanib baqib o'tadi. Xo'p, agatimiz mana agatimiz ichidagi kuzda solingan go'nglar hamda tepasiga yig'ilib qolgan bahorgi
nima desa bo'ladi, xazonlarda o'sha o'zini barglarini sidirib olinyapti. Ya'ni hozir bu joyga dorilarimizni ko'mishdi harakatidamiz. Assalomu alaykum, Abu Buxoro aka. Vaalaykum assalom. Qanchamayapsizmi aka? Dehqonchiligingizga baraka bersin. Xudoga shukr, nurlanganingizga. Juda ko'p obunachilarimiz so'rashadi sizni. Mana siz o'zingizga ham yuzlanganimizda keling endi, mana oxiri obunachilarimizga yuzlanyapmiz. Ya'ni kuzgi mavsumda, ya'ni qilingan ishlar hamda qishki hozirgi paytda qilinib turgan yaxob suvlarini berish jarayonlari. Bularga mana o'zingiz keling, umidjon, mayli dori solyapmiz, mana shu dori solish jarayonlarini ham bir ko'rsataylik obunachilarimizga. Bu ham muhim ish. Uzumni qirqish, uzumga qarash, u hammani qo'lidan kelaveradi, lekin qishki yaxob berish o'ziga yarasha. Buni ham bir o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Uzumlarimizni tomirini qirqib qo'ymaslik kerak, ya'ni qish mavsumida yaxob suvini o'sha 3 marta, 2 marta, ko'p bo'lsa 4 martagacha berish imkoniyatlari bor. To'g'ri. Shular haqida endi bir chiroyli ma'lumotlar bersangiz. Endi o'sha oldin aytib o'tganimizdek, mana arg'ilarimiz nima qilib bo'ldik. Endi xudo xolasa mana dorilarimiz tayyor. Bu yerda rossiyskiy amafos bilan o'zimizni Samarqanddan chiqar ekan, bu gidrokompleksga o'xshagan bir uch xil komponentni aralashgan tayyorlangan dorisi deyil, nima qilishdi, bizga tavsiya qilishdi. Buni ham bir sinab ko'ringlar, yaxshi effekt beryapti deganiga, o'sha undan ham bir qop olib kelib o'sha amofosimizga aralashtirib tagiga ko'myapti shu uzumlarni. Hozir mana agatlarimiz tozalanyapti ekan-a. Mana shu agatlarimizda kuzgi mavsumda go'ng solingan. O'sha yozgi mavsumlarda. Yozda, kuzgi mavsumlarda, gulidan keyin solingan. Solingan. Hozir sharbatini olish maqsadida. Hozirgi kunda mana o'sha kuzda yig'ilib qolgan g'azonlar, ya'ni o'zini barglari to'planib, chirindi holatiga kelyapti. Chirindi bo'lib qolyapti. Bu hozir mana agatlarimizni uzumi bor tomondan, ya'ni bu stoykamiz mana shu yerdan suv ichaladigan bo'lsa, aynan uzum tomondan chopib olinyapti. To'g'ri. Chopib olinib, bu yoniga tashlanyapti. Bu hozir dorimizni mana shu agatga solamiz, shundaymi? Ha, shunday. O'sha uzum tarafida ochganimiz, endi o'sha tomir o'sha yoqdan keladi, bu ariq suv ichganligi sababli. O'sha tomirga yaqinroq borish maqsadida o'sha uzum tarafiga solib ko'mamiz. Uzum tarafiga solib ko'mamiz. Hozirda dorilarimiz bilan tanishtirsak. Dorilarimizga kelsak, mana ikki xil ko'rishlaringiz mumkin. Bu ikki xil dori aralashgani. Ha, bu aralashgani mana. O'sha ikki xil dorimiz aralashganlari. Bu yerda amafos bilan o'sha rossiyskiy amafos bilan o'zimiz Samarqanddan chiqqan vitamin o'sha uch xil dorilarda aralashmasi. Mana toza amafosimiz. Toza amafos. Buni tozaligini qayerdan bilsak bo'ladi? Shuni ham bir obunachilarga aytaylik, chunki endi yaqinda bir samapali chiqibdi. Bu oddiy turpoq bilan tepasiga albastirni bir aylantirib, qo'lbola usulda qilib chiqishyapti ekanda shuni ham. Uni ham ko'rdik, mana o'zimizni nimadan chiqadi. U ham endi uni ham foydasi bor, ma'lum foiz foydasi bor. Bu endi upakovkasi, o'sha pechatlari bor, o'sha javob berishadi. Ya asosan shu rangiga qarab, endi hali u aytib turganimiz icha qoramtirroq ham, sal bundan ko'ra sal nimaroq. Desa bo'ladi, hali rangi sal qoramtirga o'xshagan, sal kulrang svet bor. Bunda undaqa emas, bu o'xshagan, yana chiroyli. Donalari ham hali ezilmagan, donasi chiroyli. Unda haligi nima qilsiz, tegida qandaydir cho'kindisi ham bor, nima qilsiz uqalanishligi ham osonroq bunga nisbatan. Bunda ortiqcha uqalanmaydi ham. Xo'p, bu dorimizga keladigan bo'lsak, bu dorimizni nomi qopida bormi? Yo'q, qopida o'sha aralashma nomi ham bir ajoyib ekan, bu nima qilib bo'lmadi. Bu dori do'konlardan so'rasa o'zi bilishadi buni. Bo'lsa kerak, o'sha Samarqanddan chiqyaptimi? Samarqanddan chiqqan ekan, bu tavsiya qilishdi buni ham o'sha uch xil kompanitlarda o'sha aralashgan uch xil dorini aralashmasi degan tavsiya qilindi bizga. Endi buni ham bir sinovda, bu ham bir ko'raylikchi, mevalarga xudo xohlasa foydasi bo'lar. Yaxshi. Hozir qanchaga qancha aralashtirilyapti endi bular? Hozir buni tengma teng aralashtiryapmiz. Tengma teng, ya'ni bir faqirga bir faqir. Faqirga bir faqir, o'sha 5 kilo, 6 kilo bo'lsa faqirimiz o'shanaqa ikkovini tengma teng aralashtirib qo'ymaydi. Hozir mana shu tog'oradagimiz o'sha aralashgan tayyori. Biz obunachilar ko'rib turganingizdek aralashgan 50-50 ekan. Bo'lmasam hozir buni o'sha agatlarimizga solish jarayonlarini ham bir ko'rsatsak-a. Qayeriga solish kerak, qancha miqdorda solish kerak.
bir tüp üzümümüzge yoki 10 sotigimizge neçi kopta yoki neçi kilo solishimiz mümkün. Şimdi bana aralaşken bağrımızı bana her bir tüpümüzde şu su keliş tarafı, bu tarafı salamız. Şu te, uzun bir teritoriyası var. Şimdi hazır yapma açılırken bu aralarımızın. Bitti üzümge, misal için bitti üyeliği üzümge ortaça uzun bir hava çizde bir üçte, tütteden, törtte geçe o şu tüpü yakarak durur. Misal için içe kalır al, misal için yaş kettir al olsa, ne dedi, tepede teritoriyası hemçe köprak. Halatı yakarak. Halatı yakarak. Misal için bana şu üyemizde ben törtte tüp. Tört bor ekan. Bunga o'sha 4 ta 5 tagacha solaveramiz. Mana mana shu territoriyaga solsak bo'ladi. Mana shu uzumni o'zini territoriyasi. Xo'p, endi mana bu uzumimiz 2 ta. Bunga endi hozir bu shoqariqdan baqa keladi bo'lsa, bunga ham o'sha o'ziga yarasha bir 2 ta 3 ta solib beraveramiz. Ya masalan tomiri bu mana arig'imizga yetib kelgan bo'lsa, aslini olganimizda suv ichadigan ariqqa yetib keladi. Qayta suv ichadigan bo'lsa, tomir o'shanga qarab harakatlanadi bu uzumda. Bunga yetib kelgan bo'lsa, bunga o'sha 2 hovuch, 3 hovuch yetadi. Tushunarli. Hozir mana o'qarig'imizga chinariyatga asosiy agatga. O'qariqqa solamiz bunga. Solmadi. Hozir solib, asha iloji bo'lsa, mana shu bitta agatimizga polni solaylik. Keyin o'sha suv ochishni ham ko'rsataylik. Mana shu bittaga ochkinimiz chor. Narigilarimizni suv ochishimizda mana hozir bu chirindini ko'mamiz deyilyapti. Chirindini hozir oldi shunisi nima qila olaylik mana ikkita uyaga solaylik bo'lmasa. Bunda ham 4 ta ekan. Shu 1 metr masofada solinaverar ekan-a, u yoqdan bu yoqdan. Ariq bilan, ha, tutdan ko'ra 1 metr nariga 1 metrga chor qilib bo'laveradi. Şimdi bunu kömüştüm, bu uzun belki nimeleri, bana kırpa aralaşken, kırındırı. Şimdi, bana o nereye kırpağdan sen yukarı kırp kırıp, kırpaksan, bana o belki de diyen mesela için o kızıp gitmesini. Ha, bastırıp koy iş geri. Ha, o kızıp gitmesini göçün. Belki de üstüge kömü oynanımızdan. Demek, berkilerde doğranın üstüge salıp, barklar ustidan ikkinchi pushtamizdan turpoq olib, ustiga bostirib qo'yiladi. Mana shu arig'imizni nariga qirg'og'i deyiladi, bu deyiladi. Ya'ni suv ochganda bu barklarimizni ko'tarib yormaslik uchun. Barkni ko'tarib o'sha endi dorilarimiz ortiqcha masalan uchun o'ziga tegishligi, o'zida qolishligi maqsadida. Suv yo'li ham ochiladi. Yengil taşakı iyi bulabildi. İşte beş yıl daha sonra gidiyor. Bu hazır anafoslarımız bahar ayı geçiyor. Sekin ozi şimli uğradı. Yani de kuvvetin biri uğradı. Uşak kışıçı bana 3 metre, 4 metre geçiyor. Hazır bir anız. Yilege. Uşak su, her su içken de ozi azıkasını alıp kışı bana mezakalayıp çıkarttı. Mezbe çakalı geçken de dedi. Mezbe çakalı. Mezakalar. Mezakalar. Ozi hazır mazzamı silage mazzamı digen bir aleyge ibaralar trend geçip gitti yaptı. Hamma joyda. Biz bu şuna hangi joylarga ishlatamiz endi bunu? Haligi nima deydi? Bir xil odam qilib turgan ishidan mazaq qilsa, misol uchun charchab kelganingizda, misol uchun boqqomida kirsiz, hani uzumlaringizni holatini ko'rib, bir qator bunday aylanib chiqsiz, bir bahri dengiz ochilib, charchoq chiqadi. Charchoqlar ham chiqib mazaq qiladi odam. Dehqonchilikda ham fayzi shunda-da. Bu barklarımız keyingi yilga chirindi bo'lib ketadi-da o'zi bu. O'ziga chirindi bo'lib ketadi. Endi bahor paytida xudo xolasa, endi mana bu muzlarimiz, hali yerimiz hozir muzlagan. Bahorda bu muzlar tushadi. Bu arig'imizni
Mana bu betidan ozgina olib turib, yana o'sha aroqni remont qilish maqsadida bo'ladi. Mana shu go'ylarimiz, chirindilarimiz shunday beti turpoq bilan qoplanadi. Bir yildan keyingacha ustiga polin turpoq tortib qo'yiladi. Ustiga shunday tortib, bu arig'imiz misol uchun bir qarich bir yoqqa jiladi ozgina. Aha. Ozgina jilish maqsadi o'sha keyingi yil bo'yi ashini ichida o'z tomiri yetadi o'sha. Go'ng sharbat beramiz yana. Bahorda bir dorilar beriladi yana. Hozir yana bir obunachilarimiz bilan kecha gaplashganimda mana shu yaxob suvi berish to'g'risida bir ikkita savollar berishdi. Ya'ni bir xilgilari yaxob suv bersang, tomirini muzlatib qo'yasan, uzumga zarari tegadi degan bir shunaqangi fikrlar bildirishibdi dehqonimizga. Shunga bir sizning fikringizni ham eshitib ko'rsak, mana shu bu yaxob suvi muzlaydi hozirgi kunda, kunlarimiz sovuq. Uzumlarimizni mayda tomirlariga ta'siri yo'qmi shu muzlashdi? Yo'q, buni muzlashini ziyoni yo'q ko'pam. Umuman, misol uchun narsa biz o'zimizni sinovimizdan ham o'tgan, rosa mana shunaqangi sovuqlarda yoppa suv bostirsangiz, daje suvni rosa emi bo'lmasdan tepasi muzlab qoladi. Endi rosa qattiq sovuq bo'lgan kunlarda sug'orilardi oldin. Endi hozir unaqa muzlamalarimiz yo'q. O'sha yoppa muzlab qolganda bunday ko'rsangiz, o'sha muzdimini yoraydigan bo'lsangiz, betida parda bo'lib qoladi muz. Tepasi muzlagandan keyin teyini o'zini suvini totib oladi, o'sha yer muzlamaydi ortiqcha. O'sha betida nima bo'lgan? Bet qoladi xolos. Hozirgi nimamizda mana baklilarimiz ham mana go'ng bak turibdi bu yerda aralashgan. Bular ham muzlashga yo'l bermaydi ortiqcha. Tomirlarini ancha saqlaydi degan. Avvallari o'zimiz mana shu uzum bog'imizga suv bostirganimizda mana shu devorni betonni baravar qilib suv bostirganmizda, birorta joy ochiq qolmagan. Ya'ni mana shu stoykalarimizdan bir qarich suv tepasiga chiqqan. Hamma joy yoppa suv bo'lgan. O'sha kechki payt ochib qo'ysak, ertamdan kelib yopardik-da suvni. O'sha dahana suv kirib yotaverardi kechasi bilan. Ertamdan kelsak o'sha ko'llab ketgan bo'lardi suv. O'shalarda ham mana ta'siri yaxshi bo'lganda. Xudoga shukr, mana o'sha yilda suv beramiz. Ortiqcha nima bo'lgani yo'q. Mana ammo o'sha siz aytgandek haqiqatda mana hozir buni tayyorlayapmiz. Kechqurun ochib yotaman suvni, to'g'risi. Kechqurun ochib qo'yamiz. Shu ertamangacha o'sha dahanani ochganimizcha kirib turadi. Ertalab chiqib ko'ramiz agar. Hali gazza deyiladi. Bizda hali sho'r yuvish ham deyishadi bir tomondan. Mana shunaqa qilib bir marta, ikki marta to'ydirib suv berib olsangiz chillada. Keyin ortiqcha bu uzum yozda ham misol uchun suvga tashnaligi ortiqcha bilinmaydi. Keyin u yozda rosa saratoniga kelganda suv ichadi asosan. Hozir endi mana u uzumlarimizni hozir prямой efirda ozgina qilib chiqarganimizda ko'pchilik so'radi, uzumlarimiz sovuq olmadimi? Mana shu holatda qolib ketganiga. Bu hozir aytda tushuntirib ham o'tdik. O'zi sovuq oladigan navdalar o'sha xom kaltaklar bo'ladi. Ularni olib tashlaladi. Undan tashqari bu yerda hozir 10 ta navda bo'ladigan bo'lsa, bundan 2 donasi qoladi xolos o'sha yaxshisi. O'sha tupiga qarab, tupiga qarab, yoshiga qarab, misol uchun bir xil yoshlar mana ko'rib turganingizdek, mana katta yoshimiz, yoshda uzumimiz bor. Endi o'sha ham territoriyasi o'ziga yarasha. Unga o'ziga yarasha kaltak qo'yiladi. Mana endi bu tomonni ko'rsatadigan bo'lsak, bular mana yoshlar, yoshlar 4-5 yillik uzumlar mana shular. Bularga endi holatiga qara, mana 2-tadan, 3-tadan kaltak beramiz yiliga. Kaltak qo'yiladi. O'sha uni ham keyin tepasidan ham o'sha mevasidan misol uchun hammasini qo'yib berilmaydi, o'sha qo'yilgan kaltakni. Har birta chiqaryapti turgan mana shu kaltakni oladigan bo'lsak, bittadan hosilini qo'yib beramiz. Mana bu yilgi yilda mana mana shu yerdan bir dona meva uzilgan xolos. Ikkinchi mevani o'sha yoshligida olib tashalgan. Olib tashalgan o'sha g'ujum deyiladi, unda ko'rsatganda. Ikkinchisini olib tashlay, o'sha kichkinaroqini olib tashlaymiz. Katta-katta vosh. Quvvat yetaveradi o'shanga. Ha, o'sha misol uchun bitta vosh qo'yib beradigan bo'lsangiz, 1 kilo, 1.5 kilogacha vosh bo'ladigan bo'lsa, haligi ikkalasini qo'yib bersangiz ham o'sha vosh, o'sha kilogram bo'ladi. Misol uchun 1.5 kilo 1 kilo 600, 1 kilo 700 ga borar juda bo'lsa-yu, lekin dona haligi 1 voshdikidaqa bo'lmaydi. Mayda bo'lib qoladi. Misol uchun endi hozirgi kunda mana uzumchilik ham rivojlanyapti. Nima deydi? Har narsani ham misol uchun ko'paygan sari o'ziga yarasha bir raqobati bo'ladi buni. Bu narsada ham xuddi o'sha narsada, yo raqobat ham bor, ili bir tomondan uzumlarimiz yilda bir xil hosil beraveradi, charchamaydi. O'sha yilda kutgan hosilingizni olaverasiz. Yaxshi. Endi hozir mana prямой efir paytimizda yana savol kelib tushdi. Mana shu 10 sotigimizdan qancha darom olindi? Men aytdim, o'sha 25 million, 26 million darom qildik. To'g'ri. Endi bizning uzumlarimiz o'sha oddiy
oq uzum, husayni, oq damiski. Ortiqcha qimmat bo'lmaydi bular, lekin hosildorligi yuqori. Endi u hosilga keladigan bo'lsa, o'sha daftarimiz bor, hozir daftarda yozilgan kilogrammlar har birtasi, masalan, uchun yashig'i qanchadan chiqqan, kilosi qanchadan chiqqan. Ama şu 20 milyondan kamida 20 milyondan ortaroq sotilyapti. Yiliga. Mana 1, mana 25 milyondan atrofida 24-25 milyon bo'lgan bo'lsa. Ammo masalan bu 1 yilgi mehnatimizga bu bizniki oq uzumligiga, masalan, sortovoy uzumlarga qaraganda Husaynlar arzonroq yuradi. Xudoga shukr kam bo'lganimiz yo'q, yomon emas. Yaxshi. Demak, Abduqohir aka hozir qiladigan ishlarimiz mana shu agentlarimizga dorilarni solib, shu holatiga ko'mamiz. Mana shu holatda ko'mib turib, barglarni ustidan yengil turpoq ko'mib qo'yiladi. Ya'ni suv kelganda barkni ko'tarib qo'ymaslik uchun. Dori solingan o'sha baklarni chirindini, masalan, mana shu territoriyadagini nari tomonga olib ketmaslik uchun tepasiga turpoq tashlab qo'yilyapti. O'sha sal bosib turadi. Shu holatiga hozir mana hamma agatlarimizni tayyorlab olsak, kechki paytga suv ochamiz. Masalan, kechgacha xudo xolasa tugatib olsak, kechqurun yotarda bir suvni ochib qo'yamiz. Mana aroqlarimizda suv bor. Ertamangacha mazza qilib yeb suv ichib yotadi. Yaxshi. Endi sovuqdan ham sal himoya bo'ladi. Bugungi kunda juda sovuq ham bo'yapti. Hozir bugun ayniqsa qattiqroq bo'ldi. Shu sovuqdan ham sal mana suvimizni pari ham ozgina saqlaydi. Shunday. Endi dorilarimizni narx-navosini ham aytib qo'yaylik shu videomizda oxirida. Doriga keladigan bo'lsak, mana toza amofosilarimizni endi biz 230 ming, 240 minglik paytda olingan. Hozir juda narxlar ham ozgina ko'tarilib qoldi. Nariga 3 xil aralashma dorimiz 130 mingdan olingan qopi. 130 mingdan Samarqanddagi kompleks vitaminlar, rossiyski nimalarimiz, amofosilarimiz 200 Hozirgi kunda 280 mingga chor deyishadi. 280 mingga chor bor. Biz jicha vaqtlaroq olgan edik. Endi mana shu qishki yoqobga tayyorlab endi beramiz. Hozir mana shu 10 sotigimizga qancha miqdorda ketadi? Shuni ham aytib qo'yaylik. Hozirgi kunda biz 100 kilodan hisoblab turibmiz hozir. 100 kilo solamiz. Demak, 200 kilo. 200 kilo ikkalasidan 100 kilo. Ikkalasi bo'lib 200 kilo. Ya'ni 2 qop 2 qopdan. 2 qopdan solamiz. 2 qopdan amofos, 2 qop gidro kompleksdan. Yaxshi, Abduqahor aka bo'lmasam ertaga bir suv bostirilib, o'sha muzlagan holatini ham bir kelib, obunachilarimizga bir ko'rsatamiz. Hozirda sizni ishdan qo'ymaylik, mana bunday kunlarimiz yaxshi bo'lib turgan paytda ishni qilib, o'sha kechki paytga tayyorgarligingizni qilib olasiz. Salomat bo'ling, sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Hurmatli aziz obunachilar, mana ko'rib turganingizdek agatlarimizni shu holatida olamiz, ya'ni uzumlarimiz turgan tarafdan chopib olinyapti. Bu tarafimizda uzum yo'q. Bu tarafda mana stoykalarimiz, uzumlarimiz shu yerda. Dori solishni ko'rsatdik. Mana shu uzumlarimizni pushtasiga dori solib, mana shu chirindi, go'ng aralash barglarimizni dorining ustiga yopamiz. Ustidan yengil turpoq tashlab qo'yamiz. Bu turpoqni ham aytib o'tdik, suv ochganda o'sha dorining ustiga ko'milgan barglarimizni u yoqqa bu yoqqa olib ketib qolmasligi uchun. Xo'p, videolarimiz albatta ma'qul kelgan bo'lsa, o'sha like tugmalarni bosib qo'yasizlar, kanalimizga obuna bo'lib, kelgusi videolarimizni kuzatib borishlaringizni so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.